Kamatsu 275 buldozerining ichki ko'rinishini ko'rsataman. Mana bu lopatka. O'zimga tortaman, ko'tariladi mana. Bu ham xuddi mana o'ngga, chapga lopatka o'ynaydi. Oldinga qilaman, tushadi. Mana bu skorslari mana knopkada. 1 2 3 3 ta skor bu ham. Pastga 3 ta, tepaga oldinga 3 ta, orqaga 3 ta. Bu oldinga nima qilaman? Oldinga yuradi, orqaga tortaman, nazadga yuradi. Rul ham mana shu. O'ngga, chapga. Mana bu blokirovkalari tushirib qo'yamiz, ishlamaydi. Mana deb qo'yamiz, ishga nima qiladi? Bu lopatkaniki ham shunaqa. Tushirib qo'yaman blokirovka. Ochama ishlaydi. Tablo mana bu zapravka, mana bu motor temperaturasi, gaz, suv temperaturasi, issiqlik shunaqa. Faralar mana bu yerda. Faralar bu yerda. Mana bu pechka. Bular pechka. Ofti basam o'chadi. Oddiy buni ko'rinishi, ishlatish ham oddiy. Tepalarda nima bor? Tepasida oyna artkichlar. Shular bor. Magnitofon qo'yilmagan. Chirog'i. Rixli tildirichagi ham shu oddiygina 4 tomonga harakatlanadi. Rixli tili. Ish ketyapti, tong otyapti. Hozir ish vaqtimiz tugadi deb qoldi. Oldi tomonda ham ko'rsataman hozir. Nima oynalari bor, baku oynalari bor ikki tarafda. Mana bu tarafda ham baku oynalari bor. Eshik kirchaklari mana bunda. Mana bu yerda. Shunaqa.